Мусор вывез, мусор. Тонный завод, мусор на хуя, псуларный. Bir necha o'n asrlar oldin Samarqand shahrini suv bilan ta'minlash maqsadida kovlangan Siyob arig'i ko'rib turganingizdek bugun qarovsiz ahvolga kelib qolgan. O'tgan ko'rsatuvlarimizda bu ariqdan ko'k suv oqqanligi haqida lavha efirga uzatgan edik. Bugun esa kanaldan oq suv oqmoqda. Shu yerda yashovchi fuqarolarning aytishicha bu holat bir haftadan beri davom etmoqda. Bir necha asrlar davomida shahar aholisining og'irini yengil qilgan, asosan ichimlik suvi bilan ta'minlagan bu kanal afsuski bugunga kelib ayrim tadbirkorlarning chiqindi oqizish maskaniga aylanib qolmoqda. Buni o'z ko'zi bilan ko'rgan shu yer aholisi quyidagi fikrlarni bildirdi. Bu odam tadbirkor, lekin bunaqa tadbirkorlik qilish kerak emas-da. Bizlar ham tadbirkor. Lekin bir so'm ishlayman deb nima kerak bunaqa? Harom hal qilaman o'qib. Sas bo'lib qancha keng 100 200 odam ishlatar. Lekin 1000 ta odamga zarar tegyapti buni. Bu ahvolni qara. Hidini sezyapsizmi o'zingiz mana hidini? Tirib yurmaydi. Qanaqa hid? Libbo odam kelsin mana senga mana hidlab ko'rsin. Qanaqa axlatlar oqib keladi bu. Bu yerga asosan shu mana bu o'lgan jo'ja tavuqlar bo'ladi-ku, kasallanib o'lsa agar shunaqa narsalar oqib keladi. Bega syomkasi bor edi menga ham. O'sha jo'jalarning tavuqlarining syomkasi ham bor edi. Oqib kelardi. Men olib qo'yardim-da, mana hidini qarang qana. Sasi yotibdi. Yaqin genada Siyob kanalida oqqan ko'k rangli suv sabab 2 nafar tadbirkorga 50 millionga yaqin jarima solingan edi, ammo bu holat qolganlarga dars bo'lmayapti. Ushbu Siyob kanalining Samarqand shahriga kirish qismi bo'lib, doimo bizlar nazoratni o'tkazganda suvning musaffoligi, tiriqligi o'rganish olib borildi. Xima analizlarimiz shuni ko'rsatadiki, shu paytgacha olingan suv tarkibida sifati bo'yicha samaradorligi yaxshi edi. Bugungi kunda mana shu nima ko'rsa, mana shu oqib kelayotgan oqova suvlar tarkibida har xil moddalar, asoslantiruvchi moddalarni oqib kelish holati kuzatuvda ko'rilmoqda. Lekin buni haqiqiy tahlil natijalari o'tkazganimizdan keyin o'rganishlar natijasida bu yerda 2 barobar ochiq suv havzasining fidika me'yoridan ortiqligi ma'lum bo'ladi va bu bo'yicha tadqiqotlar o'tkazilib, ishlar olib boriladi va tegishli huquqbuzarlarga nisbatan qonunda belgilangan tartibda ish yuritiladi. Hozirda ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasining xodimlari tomonidan mutasaddi tashkilotlarga xat bilan chiqilib, yetkazilgan zarar miqdori aniqlanmoqda. Bu mavzuga yana qaytamiz. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.